Dysonda yana bitta аналог kelgan, Enzo, Italiya brendi. Xitoyda ishlab chiqariladi. Коробка da bo'lgani uchun budjetli narxda chiqqan. Narxi juda ham qulay. Ichida насадка si bor, hujjatlar bilan chiqadi. Ma'lumotlari. Набор ichida eng muhim kerak bo'ladigan ikkita blokini o'zini logotiplari yozilgan. Enzo o'zini brendi qo'yilgan, korpusi baquvvat, kabellari baquvvat qo'ysangiz bo'ladi. Buni qulaylik tomoni bu chamadonda bo'lmaganligi uchun narxi arzon chiqadi, коробка da bo'lganligi uchun va 7 ta 8talik набор lardan ko'ra buni eng muhim насадка lari bor. Shuning uchun katta набор ni olgandan ko'ra buni olib, qulay narxda foydalansangiz bo'ladi. Kerak hamma насадка si bor. Yani buni boshqa modellari bizning Telegram kanalimizda bor. Telegram kanalimizga o'tib olsangiz bo'ladi, Instagram orqali. Va доставка miz bor, yetkazib beramiz. Murojaat qilaverasizlar.